assalomu alaykum qadrli hamyurtlar izboskan tumanida jamoat tartibini saqlash aholi xavfsizligini ta'minlash huquqbuzarliklarni oldini olish hamda jinoyatchilikka qarshi kurash borasida keng jamoatchilik bilan hamkorlikda profilaktik tadbirlar olib borilmoqda muhtaram prezidentimizning tashabbuslari bilan mahalla tizimida amalga oshirilgan islohotlarning asosiy maqsadi ham obod va xavfsiz mahalla yaratishdan iborat shu maqsadda har bir mahallada mahalla raisi profilaktika inspektori hokim yordamchisi yoshlar yetakchisi xotin qizlar faolidan iborat beshlik tashkil etilib ularning hududda jinoyatlarni jilolash borasida o'zaro hamkorlikda ish tashkil etishlari bo'yicha har birining alohida xizmat vazifalari belgilab berildi tuman hududida olib borilgan profilaktik tadbirlar natijasida doimiy barqarorlik va xavfsizlik ta'minlandi terroristik qo'poruvchilik holatlarini sodir etilishiga yo'l qo'yilmadi izboskan tumanida ikki ming yigirma uchinchi yil o'n ikki oy davomida jami to'rt yuz to'rtta jinoyat sodir etilgan bo'lib tumanning ikki yuz ellik uch ming to'qqiz yuz sakson ikki nafar aholisining har yuz ming nafariga nisbatan olganda bir yuz oltmish yettiy o'nda bittadan to'g'ri keladi shundan jinoyat qidiruv yo'nalishi bo'yicha bir yuz sakson to'rtta iqtisodiyot sohasida to'qson oltitasi bo'lsa boshqa yo'nalishlar bo'yicha bir yuz yigirma to'rttani tashkil qiladi olib borilgan chora tadbirlar davomida tumanda jinoyat qidiruv yo'nalishidagi jinoyatlar ikki yuz o'n to'rttadan bir yuz sakson to'rttaga og'ir va o'ta og'ir turdagi jinoyatlar yuztadan to'qson to'rttaga muqaddam sudlangan shaxslar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar yetmish beshtadan oltmish ikkitaga mast holatda sodir etilgan jinoyatlar 18 tadan 7 taga, vaqtincha ishsizlar tomonidan sodir etilgan jinoyatlar 128 tadan 45 taga, jinoyat turlaridan esa yengil tan jarohat yetkazish 15 tadan 9 taga, bosqinchilik 4 tadan 2 taga, bezorilik 6 tadan 5 taga, firibgarlik 64 tadan 45 taga, o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari 17 tadan 9 taga kamayishiga erishildi shuningdek o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida jinoyat sodir etilib ochilmagan 129 ta jinoyatlarning issiq izidan fosh etilish ta'minlanib jinoyat sodir etib tergov va sud organlaridan qochib yashiringan 21 nafar qidiruvdagi shaxslar ushlandi 7 nafar bedarak yo'qolgan fuqarolar topilib oilasiga qaytarildi giyohvand va psixotrop moddalarni noqonuniy muomalasi bilan bog'liq 37 ta holatlar aniqlanib 540 gramdan ziyod giyohvand moddalar va 152 dona psixotrop vositalari olindi jinoyatlarning kelib chiqish sabablari ularning sodir etilishiga imkon bergan shart sharoitlarni bartaraf etish maqsadida 387 ta sodir etilgan jinoyatlar sektor rahbarlari ishtirokida muhokama qilindi o'tkazilgan profilaktik tadbirlar davomida ichki ishlar organlari hisobida turgan 152 nafar shaxslarning bandligi ta'minlanib 62 nafariga moddiy yordamlar ko'rsatildi oilalarda ijtimoiy ma'naviy muhitning barqaror bo'lishiga erishish hamda huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish borasida 3428 marotaba targ'ibot tashviqot tadbirlari o'tkazildi ayollarning turli tajovuz va huquqbuzarliklardan himoya qilish maqsadida 246 nafariga himoya orderlari berildi himoya orderi berish natijasida 15 ta oilalar yarashtirildi 157 ta oiladagi nizolar hal etildi shuningdek tiq profilaktik tadbirlari doimiy ravishda işte, o'tkazilib kelinmoqda o'tkazilgan tadbirlar davomida 204 dona tiqli vositalar olindi obod va xavfsiz mahalla tamoyili asosida huquqbuzarlik sodir etishga moyil va bundan jabrlanish ehtimoli yuqori bo'lgan 3272 nafar shaxslarning ro'yxatlari shakllantirildi 2023 yilning o'tgan 12 ikki oy davomida mutasaddi idora vakillari bilan hamkorlikda 458 ta oilalar o'rganib chiqilib ulardan 98 tasida o'zaro nizolar aniqlanib shundan 85 ta oilaning nizolari bartaraf etildi 325 ta oila yarashtirildi 215 ta oilaning aliment bilan 13 ta oilaning uyga kiritish bilan 47 ta oilaning mol mulk hamda oila munosabatlar bilan bog'liq boshqa muammolari hal qilindi ko'chalar aholi gavjum joylar bozorlar savdo do'konlari aholi yashash xonadonlariga olti yuz sakkizta video kuzatuv kameralari o'rnatildi hurmatli yurtdoshlar bugun ichki ishlar organlari tomonidan amalga oshirilayotgan barcha say harakatlar xalqimizning mushkulini oson qilishga turmush darajasini yaxshilashga tinchligini ta'minlashga xizmat qiladi xalqimiz tinchligi va xavfsizligini ta'minlash odamlar tinch yashashi uchun har bir mahallada xavfsiz muhit yaratish bo'yicha belgilab berilgan vazifalarni bajarishda barcha kuch va vositalarni to'liq safarbar etamiz mahallalarni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirish ijtimoiy muhim qatlam ya'ni voyaga yetmaganlar ayollar yoshlarni qonunga itoatkorlik ruhida tarbiyalashdek mas'uliyatli vazifani ado etishda barcha jamiyat vakillarining hamkorligi muhim ekanligini yana bir bor ta'kidlab o'tmoqchiman murojaatim yakunida mahallalarimizda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash jinoyatchilikni jilovlashda ko'zlagan maqsadimizga yetishishimizda barchamiz bir bo'lib harakat qilishimizni so'rab qolaman